eritmalar 14 to'rtinchi test 200 yuz gramm foizli natriy gidroksid eritmasidan ma'lum miqdorda suv bo'g'latilganda eritmadagi umumiy atomlar soni 3 marta kamaydi Bo'g'latilgan suv massasini toping demak 200 yuz eritma berilgan bu 100 foiz o'n foizi tuz ya'ni bu natriy gidroksid erigan massasini hisoblaydigan bo'lsak 20 gramm chiqadi 20 gramm natriy gidroksid bor ikki yuz gramm eritmada demak qolgan bir yuz sakson grammi suv bir yuz sakson grammi suv endi bir yuz sakson gramm suvni molini hisoblaymiz o'n sakkiz gramm bo'ladigan bo'lsa bir mol suv bir yuz sakson grammi o'n mol bo'ladi o'n mol natriy gidroksisni molini hisoblaymiz yigirma gramm natriy gidroksid bo'ladigan bo'lsa qirq grammi bir mol natriy gidroksidni malar massasi qirq gramm taqsim mol natriy o sh hisoblashilar mumkin qirq gramm taqsim mol demak 0.5 mol chiqadi 0.5 mol endi dastlab eritmada 10.5 mol modda bor natriy gidroksidni tarkibida ham 3 ta atom bor natriy kislorod va vodorod suvni tarkibida ham 3 ta atom bor 2 ta vodorod va 1 ta kislorod demak hammasi bo'lib ikkala moddada ham 3 ta atom bor va ikkala moddani yig'indisi o'nu o'n yarim mol o'nu besh mol uchga ko'paytiradigan bo'lsam buni o'ttiz biru besh mol modda bo'ladi atom bo'ladi o'ttiz biru besh mol demak atomlari bo'ladi moddalar o'zi o'nu besh mol atomlari o'ttiz biru besh mol demak bug'latilganda umumiy atomlar soni uch marta kamaydi demak mana shu atomlar soni uch martaga kamayadi va uni besh bo'lib qoladi uni besh mol endi bu atom bo'lib qoladi atomlari shuncha bo'lib qoladi endi buni buni atomlar bo'lgani uchun buni uchga bo'ladigan bo'lsak moddalarni moli kelib chiqadi endi bu yerdan bu yerdan kelib chiqadiki demak uch yarim bo'lishi kerak uch yarim mol modda bo'lishi kerak uch yarimni ko'paytiradigan bo'lsam uchga o'n yarim kelib chiqadi demak 3,5 yarim ichida 0,5 besh moli nol moli bu 0,3 uch moli emas 0,5 besh moli mana bu natriy gidroksid chunki natriy gidroksid bug'lanmaydi faqat suv bug'lanib ketadi natriy gidroksid o'zgarmay turaveradi 3 mol qoladi suv demak suv dastlab 10 mol bor edi 3 moli bug'lan 3 moli qoldi demak 7 moli bug'lanib ketdi bo'latilgan suv massasini toping deyapti yettini ko'paytiramiz o'n sakkiz gramm taqsim molga suvni bir mol o'n sakkiz gram mol yetti molni massasini hisoblaydigan bo'lsak agar bu yerda chiqadi demak bir yuz yigirma olti gramm bir yuz yigirma olti gramm d variant